Osmonimiz musaffo bo'lsin, yurtboshimiz, hokim bobolarimiz omon bo'lsin. Choping, bolalar, harakat qiling. Ana bir gilam, bir televizor bilan borasiz. Bir sarika, bir plazma televizor solim bilan qaytasizlar. Tekkizmagan namanganliklar. Qani, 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 ko'tarilyapti pastki marramizga qarab. Qani, ikkinchi marramiz pastga qarab ko'tarilyapti. Qani, gilam, televizor solim olasiz, polvon. To'g'raydigan ishni Xudo. Qani, Mo'g'olning polvoni Azizbek polvon, mahkam bo'ling. Qani, Mo'g'olning polvoni Azizbek polvon, Aziz polvon, mahkam bo'ling. Qo'llaydigan ishni. Qani, Mirzo polvon o'g'illari Azizbek polvon, mahkam bo'ling, bir gilam, bir televizor solim olasiz. Martabalarini bundan-da ulug' qilgin. Mana shu dunyoga kelgan farzandlar Muhammad Umarjon unib o'sib erga, yurtga, xalqimizga mana shunday otasiga o'xshab sadoqat bilan xizmat qiladigan bir buyuk insonlar bo'lib yetishsin. Amin. Allohu akbar. Erkin ozod. Qani, pastki marramiz polvoni kelyapti, Azizbek polvon, omon bo'lsin. Qani, yuqoriga qarab harakat qilinglar, polvonlar. Namangan shahar Jobir aka Taxtachining ko'k bo'ri nomlari bilan omon bo'lsin Azizbek polvon, Aziz polvon, omon bo'lsinlar. Namangan shahar Jobir aka Taxtachining ko'k bo'ri nomlari bilan Azizbek polvon, Mo'g'olning polvoni. Bir gilam, bir plazma televizor solib berasiz, qani, mahkam bo'ling. Qani, Lochin polvon, halollaysiz, keldi yuqoriga. Qani, qani, mahkam bo'ling, Lochin polvon, Kozim akamizning besh qashqa nomlari bilan. Jamshidni oldida turibdi. Endi yuqori marramizga, qani, navbatdagi uchinchi marra sonlarini e'lon qilamiz, do'stlar. Kirish mashinasi bilan borasiz. Bir qo'chqor, bir sarka solim bilan qaytasizlar, do'stlar. Yuqori marramizga, do'stlar. Namangan, To'raqo'rg'on mashhur polvonlarimizdan Lochin polvon, Abdurash Hojbomizning nabirasi, Mardon akamiz o'g'illari Lochin polvon, omon bo'lsin. Yuqori marramizga Lochin polvon. To'raqo'rg'on Kozimboy akamizning besh qashqa nomlari bilan bir sarka, bir plazma televizor, 200 ming so'm solib berasiz. Lochin polvon nomlarini bersin maydon egalaridan. Lochin polvon mashhur polvonimiz. Mardon akamiz o'g'illari Abdurash Hojbomizning nabirasi Lochin polvon. To'raqo'rg'on Kozimboy akamizning besh qashqa nomlari bilan yuqori marramizga bir sarka, bir plazma televizor, 200 ming so'm solib berasiz. Hattoki marra solimlarimiz.